Bugün bize ertalab tongda saat 7'lar atrofida suv bo'yiga keldi. Bu atrofi yaxlagan edi. Ancha yax, juda ham qalin edi. 250 metr atrofida. 200 metr, 250 metr atrofida juda ham qattiq yaxlagan ekan. Endi katamaranda biz tushib suzib bordik. Yax yorib o'tishga to'g'ri keldi. Yax qalinligi 2.5 santimetr atrofida. Bordu, joy qidirib o'tirdi. Bugun slabi. Yaxlaganini hisobiga baliq unaqacha aktiv bo'lmadi. Nasibaga yarasha 2 tushdi oldi. Rezultatsiz bo'lmadi, har holda bo'ldi. 2 tushdi tochkalarni ko'rdi, joylarni o'zgartirib ko'rdi. Dipperexolotda ishladi. Dipperexolotimizda uncha zo'r aktiv baliq ko'rsatmadi. Ko'rsatgan tochkalarga o'tirib harakat qilib ko'rdim, natija bo'ldi. Yomon emas, mayli. Endi kullas ishini kutamiz. Yaxli erib, o'z holatiga kelib olsa, qirg'oq bo'ylari ham hammasi erib yaxshi bo'lsa, xudo xolasa, keyin endi ikraga harakat qiladi baliq. Ancha aktivlashadi. Shu aktiv paytiga harakat qilib kelamiz. Shu. Mana akamlar ham katta tajribalari bor bizning ustozimizga. Shular bilan hamjihat deydi. Suv bo'yiga tushib hammamizga akamlar maslahatlar bo'yicha qilamiz. Bizda bu qiziqish. Endi hozir yoshlik ko'ryapsiz, har xil narsalarga qiziqib ketyapti. Tarbiyani buzadigan narsalar, o'shanga tarbiyani buzmaslikni oldi olinadi. Bu fan-da, bu biz baliqchilik emas. Hammaning ko'ziga baliqchilik bo'lgan mana tabiatni o'rganadi, misol uchun iqlimni o'rganadi, suvda aktivlik, ba'zi fiziki harakatda bo'ladi odam. Bu sport turiga ham kiradi. Qon aylanadi odam organizmida. Endi bizga shu yoqimli tarafi baliq tushib tursa, o'shandan ancha rohatlanib, mazza qilaman. Adrenalin. To'g'ri, men telefonda har xil narsalar bor, kimgadir o'ziga qiziq narsa topadi. Endi hozir ko'ryapsiz, telefonda asosan tarbiyani buzadigan narsa ko'payib ketgan. Keyin odamlar chiqarayotgan roliklarda o'zi bilar bilmas nimalarni chiqaryapti, o'shanga og'ib ketyapti, yoshlar ko'pi. Meni fikrim deb o'ylayman, undan ko'ra o'sha telefonga qiziqib, telefonga qarab o'tirib, ko'p vaqtini o'tkazgandan ko'ra mana shunaqa mana sport turlari. Endi baliqchilik emas, juda ko'p narsalar bor. Hayotda tabiatga qiziqadigan. Misol uchun tog'larga kimdir lyji bija, sport bilan shug'ullanib, o'zini aktiv hayotini olib borsa, men o'ylashim bo'yicha u kelajak avlodi uchun ham, bola chaqasi uchun ham nimadir o'rgata oladi. Bu telefonni ko'rgan bilan kelajak avlodga nimadir o'rgatadi deb o'ylamayman men undan. Menimcha salbiy narsalar ko'p o'tdi. O'shanga nimagadir qiziqish kerakki, tabiat qo'ynida bo'lishga. Xo'sh, endi muzlaganiga kelsa, bu narsaga psixologik odam tayyor bo'lish kerak birinchi o'chirdi. Psixologik tayyor bo'lib, endi har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Kutilmagan vaziyat, suvga tushib qolish, o'sha narsalarga baribir tayyor odam kelgani ma'qul deb o'ylayman. Chunki shokli baribir katamaran qaltis narsa, odam toyib ketishi mumkin, suvga tushib ketishi mumkin. O'sha vaziyatda nima qilishni bilish kerak. O'sha narsaga tayyor turib, psixikasiga o'zini tayyorlab, shunaqa o'ziga mustahkam odam kelgani yaxshi deb o'ylayman. Endi qiziqib kelib, yaxshi ko'ramiz deb u salbiy oqibatlarni olib kelishi mumkin. Shuning uchun men maslahat bermagan bo'lardim. Chiqmagan ham ma'qul. Endi 2021-yildan avvalo Allohdan keladi hamma narsa. Bizani niyatlarimiz katta. Hamma o'zimizning ish sohamizda ham, mana baliq ovi sohasida ham katta niyatlarimiz. Endi olgan tajribalarimizdan kelib chiqib, bu yilga tayyormiz deb o'ylayman. Yaxshi tayyorgarlik qilib, bu yilgi dam olishlarimiz ancha maroqli o'tadi deb o'ylayman. Mana pandemiya ham ancha o'zini
yengillashib ancha odamlarga qulayli tarafi bo'lib, odamlar hozir ko'chaga chiqib bemalol harakatlanamiz. Xudo xolisa inshaalloh endi bahordan ko'ramiz, yaxshi natijalar bo'lishiga umid qilamiz. Baxt bu ertalab ko'zimizni ochishimizda ham baxt. Nafas olib turimizda, nafas olishimizda baxt. Baxtning har xil o'lchami bor. Kimdir endi hamma o'zidan kelib chiqib o'lchaydi baxtni. Biz uchun, men uchun misol uchun baxtni chek-chegarasi yo'q. Chunki baxtni his qilishni bilsangiz, uni chek-chegarasi yo'q. Har bitta qilayotgan harakatingiz, har bitta qilib yurgan ishingiz hammasi baxt. Siz baxtlisiz. Baxtlimiz, albatta baxtlimiz.